o'zi o'lsa o'lar so'zi o'lmaydi hamisha barhayot nasl shoirlar haqiqiy shoirning qabri bo'lmaydi yurakka ko'milar asl shoirlar assalomu alaykum bizni youtube tarmog'i orqali kuzatib borayotgan aziz muxlislarimiz bugun biz ijodiy jamoamiz bilan adiblar xiyoboniga tashrif buyurdik tashrif buyurishimizning asosiy sababi bugun 9 fevral hazrat mir alisher navoiy bobomiz tavallud topganlarning <laughs> 580 yilligi aynan mana shu yerda keng ko'lamda nishonlanmoqda bu yerga kelayotgan mehmonlarimizning haligacha oxiri ko'rinmayapti bugun biz sizga mana shu yerdan qisqa reportaj olib boramiz alisher navoiy suratini chizar ekansiz biz chetdan kuzatib turibmiz Uh, barchamiz yaxshi bilamiz odamni yuz qiyofasida uning qanday inson ekanligi ko'rinib turadi siz navoiy tashqi qiyofasini chizar ekansiz uni qaysi xislatlarini ko'rib chizyapsiz o'sha uh, xalqparvar elparvar inson ekanligi yuzidan ham ko'rinib turibdi keyin xalq uh, dardida uh, g'amgin Ta qiyofada tasvirlayapman shu xalq o'ylayotgan holatini ko'proq kubru ko'z oldimga keladi rahmat assalomu alaykum o'zingizni tanishtiring men gulzoda omonova alisher navoiy nomidagi o'zbek tili va adabiyot universiteti talabasiman bu yerga tashrif buyurishingizni sababi nimada bugun ulug' bobomiz g'azal mulkini sultoni alisher navoiy tavalludining 580 yuz yilligi munosabati bilan katta tadbir o'tkazilyapti va ushbu tadbirga o'zbekiston respublikasidagi barcha vazirliklardan a'zolar tashrif buyurgan bu esa bizda o'zbekiston davlatida har qanday soha vakilini adabiyotga san'atga bo'lgan hurmatini va qiziqishini asoslab beradi navoiy ijodidan biror <coughs> narsa o'qib bera olasizmi bizga albatta g'urbatda g'arib shodumon bo'lmas emish el anga shafiqu mehribon bo'lmas emish oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa bulbulg'atgondek oshiyon bo'lmas emish rahmat mana azizlar bu yerga tashrif buyurgan mehmonlarimizning ko'pligidan ham bilishimiz mumkinki navoiy bobomiz ana shunday o'chmas xotiraga ega zot bo'lganlar men taxti farmonima oson cherik chekmay xitodin to xuroson xuroson demakim sherozu şey tabres kiqilmishdir nail ilkim shakar rez ko'ngil bermish so'zimg'a turk jon ham ne yolg'iz turk balkim turkmon ham navoiy so'zayturdi farzona bo'l shu ish boshingga tushdi mardona bo'l bahona tariqini barpod qil surib doston nukta buyod qil assalomu alaykum ustoz navoiy ijodi haqida qisqacha fikringizni bilmoqchimiz assalomu alaykum avvalambor navoiy ijodini gapiradigan bo'lsak birinchi hayotidan boshlaydigan bo'lsak uning hayoti va ijodi hammaga o'rnak bo'lishli uning har bitta asarini o'qiganmiza uning zamirida olam olam ma'nolarni ko'ramiz masalan maktab darsligida beriladigan uni riboiylari uning g'azallari dostonlarini ko'rib bolalar o'zlarida yaxshilikka yetaklovchi yo'lni topganday bo'ladi navoiy hayoti ijodini oladigan bo'lsak u butun hayoti ijodida butun xalqini o'ylab o'tdi undan tashqari mana bizning uchun birinchi bo'lib eng bizga faxr tug'diradigan bir narsasinim aytishim mumkinki u hamsa dostonini turkiy tilda yozdi birinchi bo'lib turkiy tilda qalam tebratdi chunki biz bilamizki bu navoiyning har bitta asarida insonlarni yetaklovchi yaxshilikka faqat yaxshilikka uni mana har bitta asarini o'qiganmiz insonni so'z ayladi judo hayvondin bilkim guvhari sharifroq yo'q oldin bu baytni oladigan bo'lsak insonni nafaqat shu har bitta narsasi uni gapiradigan so'zi uni o'sha hayvondan ajratib turishligi uning har doim inson olam g'ami bilan yonib yashashi odamiy ersang demagil odamiy kim yo'q xalq g'amiydin bu har bitta satrni olganda u insoniyatni butun har bitta avlodni yaxshilik bilan yetaklovchi urug'larini biz ko'rishimiz mumkin u navoiyning har bitta 'sha dostonidagi har bitta obrazlarning har bitta nimani gavdalanishida alohida bu bir katta poetik obrazlar yotibdi insoniyatni yaxshilikka yetaklovchi yo'l deganim sababli masalan biz hozir bilamizki bog'chadagi bolalar maktabdagi ularni alohida shu navoiyni har bitta asarini biz birdaniga masalan o'n ikki yoshli bolaga g'azaldan <coughs> emas avval uning ruboiy qitalaridan sekin sekin bosqichma bosqich o'rgatsak uni bemalol chiroyli tilda tushunib olishi mumkin hazrat mir alisher navoiy bobomizning 580 yuz yilligi munosabati bilan bo'lib o'tayotgan tadbirimizga vatanimiz himoyachilari tashrif buyurganligi ham biz yoshlarga va tomoshabinlarga ko'tarinki ruh o'zgacha kayfiyat hadya etmoqda besh asr kim nazmiy saroyni zanjirband bir sher temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi alisher mana azizlar bugungi tadbir dasturimiz mana shu yerda o'z yakuniga yetyapti sizlarga havola etmoqchi bo'lgan lavhalarimiz shulardan iborat edi bizni kuzatishda davom eting